جنوبی سالنگ نمان بو یول آرقالی کابلدن مزار شریف شهری قرب یول تودکم من بو یولنی وضعیت حقیقتنم جده یمان آلدرلر بر پایدلر من شو یولدن بر نیچه مراتب اوتب قایدکم من نوزم مثلا بر بو یول آلدن بو یولر جده یخشی ایده مثلا یرتلب کابلدن یا مزار شریفتن چکن بول سنگیز ایده 6 ساعت و یا 7 ساعت که دم آلب منزل انگیز که یتی بارد انگیز حاضر ایسه من شو یول این آزده 10 ساعت 11 ساعت گچه هم وقت آلده من شو biz bosib o'tayotgan yo'llar juda yomon ahvolda. Bir paytlar asfalt edi, lekin hozir ich qanaqa qirrizligi qolmagan. Ko'p joylarda jag'allar tashlangan va mana ko'rib turganingizdek juda yomon yo'llar, to'proq, to'palang. Albatta Taliban hukumatı solanglarni qayta qurishini aytgan va katta motorlar uchun bu yo'lchilik yana ko'proq vaqt oladi. Yo'llarni vaziyati yomon bo'lgani uchun ayniqsa kasal yo'lovchilar, ayollar va bolalar uchun vaziyat yana ham yomonroq bo'lganini aytadilar. Mana hozir biz shu janubiy Solangning Galari deb, ya'ni Solangning Galarisi deb aytadigan mantiqasidamiz, ya'ni yo'llar to'rpoq, yo'llarning vaziyati juda yomon va tasavvur qiling, odamni butun tani og'riqqa keladi. Mana shu men o'zim kelayotgan yo'l kinorida bir necha buzilib qolgan motorlarni ko'rdim. Mana bu galariylarni yo'llari yopilgan, qurish ishlari hozir mana shu balandagi galariylarda davomi bor. Mana bu yo'l yangi ochilgan. Bular chunki bu yo'lning juda muhim bo'lgani uchun yopmaydilar. Ish davom etyapti. Rasmiylarga ko'ra balandlarda o'shaning uchun bu motorlarning hammasi mana bu yonda qurilgan yangi xoma yo'l orqali o'tib qaytadilar. Men hozir demak Solang tunnelining yaqinida turganman. Mana bu orqamdagi yo'l yangi qurilgan yo'l, albatta vaqtinchalik yo'l. Chunki Solang rasmiylari shu galeriya deyadigan yo'lning qismini qayta quryaptilar. O'shaning uchun mana shu yo'lni ochganlar, chunki bu yo'l juda ham muhim. Afg'oniston shimolini markaziy viloyatlarga bog'liydi va yo'lovchilar motorlari kelib ketadi, yuk motorlari keladi. Hozir yuk motorlarini ko'rmayapmiz, chunki ularga faqat kecha tomondan ruxsat beriladi. Hozir faqat yo'lovchilar uchun bu yo'l ochiq. Mana ko'rayotganingizdek, mana shu yo'ldan ham mana ayniqsa Solang cho'qqisida mana shu motorlarni kelib qaytishi bor, lekin mayda motorlar rosa qiyinchilik bilan bu yo'ldan o'tadilar. Bu yo'l nihoyatda borib, mana bu Solang tunneli bor, ko'rsatmoqchi bo'lsam sizga, ana u yerga motorlar kiradi, ya'ni Solangni yarmidan mana shu far'iy yo'l orqali. Amniyatiy nuqtai nazardan albatta xavfsizlik ta'min. Solangga kirib kelayotgan paytda har bir motordan yo'l haqqi olinadi. Pul daromad esa mana shu qurilish ishlariga qaytiladi. Va hozir Solang rasmiylari mana shu galeriya qismlarini qaytadan ishlab chiqilyapti va ular qishdan oldin biroz ishlarni shiddat bermoqchi va qayta qurish ishlarini tezlik bilan tugatishga harakat qilyapti. Men hozir yangi qayta qurilgan Solangning tunneli ichkarisidaman. Bu yaqinda bu yo'l qayta qurildi. Vaziyat undan oldin juda yomon edi. Mana shu qurilgan far'iy yo'l orqali Solangning tunnelining yarmiga motorlar kiradi. Mana shu orqali mana endi Solang janubidan shimoliga o'tyapmiz. Bu yerda yo'l yaxshi, yaxshi qayta qurilgan va barq ham bor. Endi biz u tomonga chiqamiz va u tomonda ham yo'lning yomon bo'lgani aytilyapti. Men hozir demak mana bu Solangni janubidan shimoliga o'tdim tunnel orqali. Mana ko'ryapsiz, ishlarda davomi bor. Arqamda mana bu yerga ishlayapti bu asosiy yo'l. Mana bu orqada ishlarni davomi bor va bu tomonda ham xuddi janubiy Solangdek yo'llarning vaziyati juda yomon, mana ko'ryapsiz. Demak, bu yo'llarni qayta qurish uchun ancha vaqt olishi ma'lum. Va bu yo'llarni
oldingi hukumatda qurilishi uchun millionlab dollar pul sarflangan. Demak, solanglardan kelgandan keyin otellarni hammasini shu shaklga ta'mirlaydi, chunki rosa ko'p to'proq oladi va zarar yetkazadi otelga. Va nihoyatda Solangning shimolida asfalt bo'lgan yo'lga yetib keldik. Demak, mana ko'rganingizdek, bu yo'llar ham Taliban paytida qisman qayta qurilgan va balandlarda ishlarni davomi bor va bu shaklda o'shalarni ham tuzatmoqchilar.